Assalomu alaykum, O'zbekiston tarixi telekanalining muhtaram muxlislari, e'tiboringizga TV Taxi loyihasini taqdim etamiz. Ushbu loyihamizdan ko'zlangan asosiy maqsad yo'lovchilarning uzoqini yaqin qilish bilan bir qatorda ularga tarixiy mavzularga oid bir nechta savollar ham taqdim etamiz. Agar kimda-kim savollarimizga to'g'ri javob bersa, ular uchun kanalimiz nomidan maxsus sovg'alarimiz ham bor. Demak, biz boshlaymiz. Hozir avtomobilga o'tirib, yo'lga chiqamiz. Qani ko'ramiz, bu ishtirokchi kim bo'ladi va savollarimizga qay darajada to'g'ri javob beradilar. Lekin undan oldin xavfsizlik kamarini taqib olamiz. Yo'lga tushamiz bo'lmasa. Ayni daqiqalarda soat millari 19 dan 15 daqiqa o'tganini ko'rsatmoqda. Biz esa yo'lamiz. To'g'ri, kunlar biroz sovuq. Ko'z hukmini o'tkazmoqda. Salqin tushib qoldi va shahrimizning go'zalligi albatta kishi ko'ngliga o'zgacha bir huzur halovat baxsh etadi. O'tgacha gaplanet. O'tiring. Taksiyimizga xush kelibsiz. Tanishib olamiz avval. Ismingiz nima? Ismim Shahnoza. Aziza. Nima ish qilasizlar yoki o'qiysizlar? O'qiymiz. Qayerda? Axborot texnologiyalari universitetida. Aha, nechinchi kursda? Qaysi yo'nalish? Magistratura 2-chi kursda. Aha, 2-chi kurs magistratura. Hozir sizlarga 3 ta savol beraman. Agar savolimga to'g'ri javob bersangiz, sizlar uchun kanalimiz nomidan maxsus sovg'alar bor. Agar to'g'ri javob bermasangiz ham sovg'a bor, ya'ni men sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Tayyormisiz ishtirok etishga? Tayyormisiz. Unda ilk savolim, tarix so'zi qaysi tildan olingan va nima degan ma'noni bildiradi? O'tmish haqida ilm degan. Yaqinlashyapsiz. Yordam beraman, yaqinlashyapsiz. Variantlarim bor. Aynan A variant fors tilidan olingan, B variant tojik tilidan, C variant arab tilidan olingan. Fors tilidan. Aha, sizning variantingizchi? Fors til. Xo'p, nima degan ma'noni bildiradi? Mana tarix. O'tmish haqidagi ma'noda, istoriya bo'yicha. Aha. Bo'lsa kerak. Bo'lsa kerak. Aniq terminlar. Yordam beraman. Topishingiz uchun bu fors tilidan olinmagan. Bu so'z fors tilidan olinmagan. Demak, sizda ikkita variant qoldi. Bu juda ham oson savol, hech qanaqa bir faqat ozgina o'ylash kerak tarix. Demak, javobingiz tojik tilidan. Afsuski, birinchi savolimga to'g'ri javob bera olmadingiz. Tarix so'zi arab tilidan olingan bo'lib, o'tmish degan ma'noni bildiradi. Bu aynan 6-sinf darsligida bor edi. Lekin kayfiyatni tushirmaymiz, ikkinchi savolni beraman. Turkiylar odatiga ko'ra, tug'ilgan chaqaloqqa aynan tug'ilgan go'dakka nechta ism qo'yish urf bo'lgan? Bu narsa ham o'sha tarixda bor, ko'p eshitgan bo'lsangiz kerak, o'zingizdan kelib chiqib ham gapirsangiz bo'ladi. Bitta ism qo'ying. Bitta? Yana yordam beraman, 3-ta variant. A variant 2-ta, B variant 3-ta, C variant 4-ta. 3-ta 2-tadir, endi masalan qo'yishadi-yu. Abu Said degan ham 2-ta ism. To'g'ri shunaqa. Faqat Said emas. Yana qanaqa ism? Muhammad. Demak, sizning variantingiz? Variant yana. Ikkita. Bu taxmin qildingiz men. Taxminiy variant. Odatda mana taxminlaringiz qay darajada to'g'ri chiqadi? 50-60%. 50-60%. Endi baribir, gohida hayotda shunaqa vaziyatlarga ham duch keladi kishi.
tahmin qilishga to'g'ri keladi. Shunaqa paytda demak 50-60% holatlarda sizda to'g'ri chiqqan, to'g'rimi? Tabriklayman. Haqiqatan ham ikkita edi. Va hozir siz 3ta savoldan bittasiga to'g'ri, bittasiga noto'g'ri javob berdingiz. Endi 3-chi va oxirgi savolni e'tiboringizga havola etaman. Mana baribir maktab darsliklarida ham, o'qishda ham baribir mana tarix darsliklari bo'ladi, to'g'rimi? Chunki ko'p narsada baribir tarixga murojaat qilishga to'g'ri keladi. Sizningcha umuman tarixiy manbalar necha xil bo'ladi? Mana ko'pincha mana olimlar izlanish olib boradi. Baribir manbalarga murojaat qilishga to'g'ri keladi. Ayniqsa sizlar mana magistraturada o'qiyotgan bo'lsangiz, magistraturada ham baribir aynan himoya joyida ham ba'zi bir manbalarga murojaat qilasizlar, to'g'rimi? Tarixiy manba mana necha xil bo'ladi? 2 xil desak. Qanday? To'g'ri 2 xil. Qanday? Tegordan beraman. Birinchisi moddiy, ikkinchisi qanday? Yozma manbalar bo'ladi. Va ana shu manbalar asosida tarixni o'sha ko'p jihatlari o'rganiladi. Qizlar, tabriklayman. Aynan 3ta savolimizdan 2tasiga to'g'ri javob berdingiz va sizlar uchun kanalimiz nomida maxsus sovg'alar bor. Tarixni bilgan inson ko'p joyda o'ziga xos bir o'rniga ega bo'ladi. Agar tarixni qay darajada o'rganib borsangiz, boshqa sohalarni ham o'rganishingiz shu darajada oson bo'ladi. Qizlar, avvalambor ishtirokingiz uchun tashakkur va o'qishlaringizda va kelgusi ishlaringizda omad tilab qolamiz. Bu aynan telekanalimiz nomidan sizlar uchun maxsus sovg'a. Umid qilamiz, kelgusida yana ko'rishamiz va savollarimizga bundanda yaxshiroq javob berasiz. Rahmat sizlar. Mana hozirgi ilk ishtirokchilarimiz berilgan 3ta savoldan 2tasiga to'g'ri javob berishdi va ishtirok etganlar uchun kanalimiz nomidan maxsus sovg'alarga ega bo'lishdi. Biz yo'limizda davom etamiz. Qani navbatdagi savollarimizga kim javob bera oladi? Qani ko'ramiz. Qayergacha ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qatgacha? Chinozorga. O'tiring. Va alaykum assalom. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV Taxi loyihasiga tushib qoldingiz. Avvalambor tabriklayman. Rahmat. Keling, hozir loyihamizni boshlashdan oldin tanishib olsak, ism-sharifingiz? Ismim Roziya. Aha, sizning kichi? Pakiza. O'qiysizlarmi qizlar? O'qiymiz. Qayerda? Toshkent davlat agrar universiteti filiali. Aha. Agrar texnologiya texnikumida 2-chi kurs talabasiman. Aha. Hozir aynan loyihamizni shartiga ko'ra men sizga 3ta savol beraman. Agar savolimga to'g'ri javob bersangiz, aynan kanalimiz nomidan maxsus sovg'alarga ega bo'lasiz. To'g'ri topmasangiz ham ishtirok etganingiz uchun men sizdan yo'l kira olmayman. Rozimisiz? Harakat qilamiz. Harakat qilasiz. Aha. Demak, ilk savolim aytingchi, etnografiya fani nimani o'rganadi? Etnografiya. Variantlar bor? Sizga variantlarni hozir taqdim etaman. Demak, A variant xalqlarning kelib chiqishi, xo'jalik yuritishni, turmush tarzini o'rganadigan fan. Ikkinchi javob qazilma ishlarini, manzilgohlarni o'rganadi etnografiya va uchinchisi qazib olingan odamlarning bosh chanoqlarini o'rganadi. Agar adashmayotgan bo'lsam, o'sha yashash tarzini, kelib chiqishini o'rgansa kerak. Aha. Sizningcha bu Menimcha shunaqa. Taxmin. Taxminingiz bu? Taxmin. Odatda taxminlaringiz necha foiz to'g'ri chiqadi? Odatda to'g'risini aytsam, doim birinchi javoblarga ko'proq taxmin qilaman. Aha. A javoblarga ko'proq taxmin qilaman. Aha. Shuncha hozir aytdimki, A taxmin bo'lishi mumkin. Aha. Endi olmadim. Olmadingiz bu. Albatta, taxminingiz bu safar sizni aldamadi. Haqiqatan ham etnografiya fani o'sha xalqlarning kelib chiqishi, turmush tarzi, ularning yashash sharoitini o'rganadi. Sizni tabriklayman. Birinchi muvaffaqiyatli javob bilan va ikkinchi savolni e'tiboringizga taqdim etaman. Aytingchi, mana Toshkentning markaziy va qadimiy ko'chalaridan biri bor bu Navoiy ko'chasi. Sizga beradigan savolim shundan iboratki, aynan ushbu ko'chaga Navoiy nomi berilishidan oldin nomi qanday bo'lgan u ko'chaning? Ko'cha nomi? Hmm.
variantlaringiz bormi? Yo'q, endi bunga variant bermayman. Lekin yordam berishim mumkin. Aynan o'sha ko'chada avval ko'pgina toshlar bo'lgan, aravalar yurganda u toshlardan yurishgan va u ko'cha aynan Toshkentning o'sha markaziy joyi Chorsu bo'ylab Chorsuga olib borgani uchun ham markaziy ko'cha hisoblangan. Toshli yo'l bo'lgan u yerda. Tosh yo'l. Tosh yo'l emas, mahallasi bo'lgan. Yo, ko'cha. Ha, ko'cha. Shunko. Ha, toshli ko'cha bo'lsa, значит, tosh ko'cha bo'ladi de. Tosh ko'cha bo'lgan bo'lishi mumkin. Nomi. O'zining nomi bilan o'sha o'zi toshli bo'lganligi uchun ham uni odamlar og'zaki tarzda tosh ko'cha deb atashgan bo'lishi mumkin. Aha. Sizni tabriklayman, Rozioxon. Bu haqiqat endi yordam borasida, lekin bilmasdingiz-a, yordam berganim uchun. Ha. Yordam berganingiz ancha oson bo'ldi. Oson bo'ldi. Haqiqatan ham Navoiy ko'chasiga Alisher Navoiy nomi berilishidan oldin ushbu ko'chaning nomi Tosh ko'cha deb atalgan va buvalarimiz bu ko'chani Tosh ko'cha deb yuritishgan, ko'pchilikka Tosh ko'cha nomi bilan mashhur bo'lgan. Juda ham ko'p toshlar keyinchalik o'sha rivojlanish va yo'llarning kengayishi natijasida u yo'l kengayib, o'sha markaziy ko'chalardan biri bo'lgani uchun unga Navoiy nomi, Alisher Navoiy nomi berilgan. Tabriklayman, Rozioxon, to'g'ri javob berdingiz. Va oldinda qanday maqsadlaringiz, rejalaringiz bor? Agar sir bo'lmasa, oldinda xudo xohlasa, o'zim yaxshi ko'rgan yo'nalishda o'qiyman. Shu yo'nalishim bo'yicha oxirgacha oliy diplomga bitirib, shuncha mehnatimni oqlab, karyeramni kuchaytirib, chiroyli oxirida chiroyli turmushim bo'lsin. Bo'ldi, qiz bolaga boshqa nima kerak? Vaqt kerak, omad kerak. Albatta, niyatlaringizga, ichingizga tilakdoshmiz. Pokizaxon, siz katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Men katta bo'lsam shifokor bo'lmoqchiman. Shifokor? Qaysi yo'nalish bo'yicha? Kardiolog. Kardiolog bo'yicha, aha. Va hozirdan bu yo'nalishga qadam tashladingizmi? O'qishingizni kuchaytirdingizmi? Ha. Aha, asosan qaysi fanlarni yaxshi o'qiyapsiz? Matematika. Yana biologiya, tarix fanlari. Aha. Tayyorgarligingiz kuchli, to'g'rimi? Kuchli. Aha, tillarni-chi? Aynan, chet tillarini qay darajada mustahkam egallayapsiz? Yaxshi bilmayman. Aha. Ko'p tillarni bilaman. O'rganyapsiz? O'rganyapman. Qaysi tillarni? Arab tili, Xitoy tili, Yapon tili. Shu tillarni o'rganyapman. Aha. Va kelgusida aynan siz ham o'sha o'zingiz orzu qilgandek oliy toifali shifokor bo'lib yetishib chiqishingizga tilakdoshimiz. Mana manzilimizga ham yetib kelib qoldik. Rozioxon, Pokizaxon, aynan bugungi TV taksi loyihasida ishtirok etganingiz uchun sizlarga kanalimiz nomidan maxsus sovg'a bor. Avvalambor tashakkur. Rahmat kattakon. Sizlarga ham rahmat. Ishlaringizda omad. Yaxshi ishlaringiz. Rahmat. Mana yana bir yo'lovchimizni o'z manzilida qoldirdik. Ular bilan bo'lgan savol-javob juda ham qiziqarli bo'ldi. Va biz navbatdagi yo'lovchini izlash maqsadida yo'lga tushamiz, qani ko'ramiz. Bu galgi ishtirokchimiz kim bo'ladi? Ular savollarimizga to'g'ri javob beradimi, yo'qmi? Umuman savollarimiz ular uchun murakkablik qiladimi, yo'qmi? Mana shu savollarga javob topish ilinjida yo'lga otlandik. Shahrimiz, umuman tungi Toshkent, juda ham go'zal. Umuman yurtimizni qaysi go'shasiga bormang, qaysi viloyatga bormang, qaysi tumanga bormang, har bir shahar, har bir tuman go'zallik aks ettirib turibdi. Shu borada o'sha har bir shaharning o'z qiyofasi, tarixi va ma'lum ma'noda qiziqarli jihatlari bo'ladi. Toshkent mamlakatimiz hayotida katta o'rin tutadi. Avvalambor u vatanimiz poytaxti. Shu bilan birga ulkan iqtisodiy, siyosiy, madaniy va diplomatik markazdir. Toshkent haqida qancha-qancha kitoblar, risolalar, maqolalar yozilgan, lekin shunday bo'lsa-da yozilishda davom etyapti. Lekin xuddi Toshkentdagidagi tarix va bugunni o'zida namoyon etgan shaharni topish juda ham qiyin. Albatta, dunyoning istalgan burchagiga borsangiz-da, binolari osmonga bo'y cho'zgan nomdor shahar yoki ko'chalarni aylansangizda, umuman Toshkentdagidagi
ajib bir osudalikni, mehrni, bag'ri kenglikni his etish juda ham qiyin. Balki shuning uchun bo'lsa kerak, Toshkentga bir kelgan odam yana va yana qayta kelgisi kelaveradi. Assalomu alaykum, qatkichi. Ey, ikkita sinf yo'ldi. To'g'riga. Ha, to'g'riga. O'tiring. Mana navbatdagi yo'lovchimiz chiqdilar. Qani ular savollarimizga qayg'iratib javob beradilar. Avvalambor assalomu alaykum. Qayna O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi ishtirokchisi bo'ldingiz. Tanish bo'lsak, ismingiz? Behzod. Behzod, o'qiysizmi, ishlaysizmi? O'qiyman, ishlayman. Qayerda o'qiysiz, qayerda ishlaysiz? Narxozda, Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti. Aha. Firmada, sug'urta agentligi. Agentlikda ishlaysiz. Va qiyin emasmi ham o'qib, ham ishlash? Yo, o'qishim zavchni. Az. Sirtqi bo'lim. Sirtqi bo'limda o'qiysiz va o'sha asosiy vaqtingiz ishga sarflanadi. Aha. Aynan loyihamiz shartiga ko'ra men sizga aynan tarixga oid 3 ta savol beraman. Tarixga. Aha. Aniq fanlarga oid yo'qmi? Yo'q, aniq fanlarga oid yo'q. Nima, tarixdan bilimingiz sustroqmi? Ko'pincha endi aniq fanga ixtisoslashgan, shunga o'qiganmiz aynan. A maktabda necha baholar olgansiz tarixdan? Maktabda 4-5 olganmiz endi. 4-5, aha. Nechinchi sinfgacha tarix yaxshi o'qigansiz? Nechinchi sinfgacha? Aha. Endi 9-gacha yaxshi o'qiganmiz. 9-chi sinfgacha yaxshi o'qigansiz. Demak, savollarimga agar javob bera olmay qolsangiz, kayfiyatingiz tushib ketmaydimi? Yo, yo'q, qaytanga bilmagan narsalarimni javob bilib, bilib olasiz. Bilib olamiz. Demak, savolim shundan iborat bo'ladi. Zardushtilikning muqaddas kitobi. Avesto. Avesto. Tabriklayman. O'zi buni o'ylab o'tirmasdan ham nima qilardingiz? Birinchi savolim oson savol bo'lgani uchun aynan sizga bilimlaringizni yana o'sha mustahkamlash maqsadida oson savol beriladi. Ikkinchi savolim, qaysi yo'l buyuk meridian yo'l deb atalgan? Meridian. Buyuk meridian yo'l. Yordam beraman. Bu yo'l juda ham ko'p davlatlarda kesishgan va hozir aynan aytsam, voy rostdan voy deb qolasiz. Buyuk ipak yo'li. To'g'ri, aynan buyuk ipak yo'li avval buyuk meridian yo'l, ya'ni ba'zi manbalarda buyuk meridian yo'l deb ham izohlangan. Tabriklayman. Va uchinchi savolim, agar bu savolimga ham to'g'ri javob bersangiz, Behzod, siz o'sha kanalimiz nomidan maxsus sovg'aga ega bo'lasiz. Zahiriddin Muhammad Boburi bilasiz. Aynan ham shoh, ham shoir bo'lgan, aynan o'z yurtidan uzoqda Hindistonda ijod qilib vatan sog'inchi ila yashagan. Aytingchi, Zahiriddin Muhammad Bobur Samarqandga necha marta yurish qilgan va nechtasida Samarqandni egallagan? Nechtasida? Adashmasam, 3 marta yurish qilgan. Xo'sh. Yillarini so'ramayman, esingizda bo'lmasa kerak. Ha, yillaringizni esingizda. 3 marta yurish qilgan. Aha. 1 marta egallagan menimcha. Siz necha 1 marta egallagan? Ha. Yo'q. Balki 3 marta yurish qilib uchalasida ham egallagan. Yo'q, yo'q, 3 marta esda. Egallamadingiz. Yo'q. Taxminlaringiz odatda sizni sizga pand beradimi yoki pand bermaydimi? Taxminlar endi baribir ko'pincha to'g'ri chiqadi-yu, endi xato chiqqan javoblar bo'ladi. Hozir siz qarang, o'sha Samarqandni necha marta Samarqandga yurish qilib, necha marta egallagan degan savolimga 3 marta yurish qilgan degan javobingiz to'g'ri, lekin necha marta egallagan noto'g'ri. Hozir men sizni topqirligingizni o'sha to'g'ri javob himmat qilib turaman. Demak, mana 3 marta yurish qilgan, nechtasida egallagan? Keling tahqiq qilib ko'ramiz buni. Kim artasi egallagan? Kim artasi deb olamiz. Bu taxmin. Siz nima deysiz? Taxminingiz Behzod, bu safar ham sizga pand bermadi. Haqiqatan ham Zahiriddin Muhammad Bobur Samarqandga 3 marta yurish qilgan. Birinchisida egallolmagan. Birinchisida ortga chekingan va ikkinchi, uchinchi martasida Samarqandni egallagan va u yerda ham ilm-fan rivojida umuman rivojlanishiga katta hissa qo'shgan.
Behzod, tabriklayman. Loyihamizda ishtirok etganingiz uchun xursandmiz. Ayting-chi, loyihamiz haqida qanday fikrlaringiz bor? Umuman, ishtirok etib nimalarni bilib oldingiz? Umuman, yana nimalarni qo'shish mumkin? Taklif, talablar? Bu anaqada loyihadan haqiqatda yaxshi loyiha ekan. O'zi ko'p televizorlarda ham ko'rib turardim. Bunga o'xshash yana loyihalar borligidan. Bu loyiha yana bir qiziq tarafi ham, bunday ishdan charchab chiqqan odamga xursandchilik anaqa ulashar ekan. Bundan tashqari o'zimizni bilmagan savollarimizga tarix bo'yicha, boshqa narsalar bo'yicha ham bilmagan savollarimizga javob topib, yana ilm-fan bo'yicha izlanish qilarkanmiz. O'zimizga qiziq bo'lgan savollarni javobini ham bilib oldik. Sizlarga ham omad. Mashinaga mana o'tirishingiz bilan qo'rqish bo'ldimi? Savollarga javob bera olmasam nima bo'ladi? Tanishlar ko'rib qolsa nima deb o'ylaydi degan bir hadik stress bo'ldimi? Yo'q, lekin ko'pincha unaqa narsa hadik stress bo'lmaydi-ku. Bilmagan narsadan ham uyalish yo'q. Qaytanga bunga javob bilib olib, keyingi safar mana shunaqa savol tushib qolsa, ko'pchilikni oldida javob bersa, undan ham yaxshi bo'ladi. Albatta, avvalambor siz bilan tanishganimizdan xursandmiz. Ishtirokingiz uchun tashakkur va sizga aynan savollarimizga to'g'ri javob berganingiz uchun va samimiy ishtirok etganingiz uchun kanalimiz nomidan sovg'amiz bor, qabul qilib oling. Rahmat. Rahmat sizga ham. Ishlaringizda, o'qishlaringizda omad, Behzod. Rahmat. Ko'rishguncha. Taksi pulini bermayman. Yo'q, men sizdan pul olmayman. Mayra, rahmat. Omad ishlaringizda. Shu o'rinda soat millari bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetganini ko'rsatmoqda. Biz esa fursatdan foydalanib ishtirok etgan barcha ishtirokchilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz va kelgusi savollarimizda navbatdagi ishtirokchilarimiz aynan siz bo'lishingiz mumkin. Savollarimizga to'g'ri javob bering va o'zingiz uchun atalgan maxsus sovg'alarga ega bo'ling. Xayr, omon bo'ling.